Do'stim, mana baka o'yinimga berga. Ozgina mashinaga qarab yursang bo'lmaydimi? Naryoqda siqib ketdik, ariqqa tushib ketdik dedim. Okey, menga mashina haydash o'rgat meni. Undan ko'ra Matiz'da qisib yuring. Oling qo'lingizda mashinamni. Berar ham Xudodir, olar ham Xudo. O'g'lim, men pul ol. Telefoningga lokatsiyasini tashab qo'yganman. Shuni arendatorga olib borib berasan. Bu oy to'lov ozgina kamroq. Xo'p edi, men o'zim olib borib beraman. Oho. Adam aytganlarida rostdan katta arendator ekan. Hoji akam hozir shom o'qiyotdilar. O'qiysizlar, chaqirib beraman. Bo'ldi, xo'p, kutib turaman. Hoji aka, sizni kutib turishdi. Yuring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Adamlar mashinani arendasini berib yubordilar. Telefon qilib vaziyat tushuntirdilar. O'zlari yaxshimilar? Degan aka, qo'ya Matiz yuribdi deb, mensimasdan qilgan ishim uchun ming bor uzr aka. Hayot qiziq-da. Tarbiyani o'zi chiroyli qilib berib qo'yadi. Aytgancha. Bugundan akaga ko'chada yursangiz, bugunmi tashqi ko'rinishiga qarab baho bermang. Nega unaqa deyapti desiz, bu tashqi ko'rinish aldamchi bo'ladi. Mendan ham qolar dunyo bu.